Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsning oxirida olcha haqida suhbatni yakunlagandik. Bugun salva pirepil, ya'ni bedana haqida. Alloh taolo o'z kalomida Qur'oni Karimda 2-chi surada Baqara surasining 57-chi oyatida shunday deydi. Bu yerda keltirilgan Tibbun Nabaviydagi oyat ma'no tarjimalari va bulutni ustingizdan soya soldirib qo'ydik. Sizga man va bidanani tushirdik. Rizq qilib bergan narsalarimizning poklarini yenglar deydi. Bu endi bilamiz mana Bani Isroilga Alloh taolo shu jazirama sahroda yurganda ularni ustilariga bulut yuborgan bo'ladi va o'sha bulut tagida rohat farog'atda bo'lishadi. Alloh taolo taom va sharob uchun osmondan man va bedanani tushiradi. Man nima ekanligi to'g'risida tafsirchilar turli fikrlarini bergan. Ibn Kasir rahmatullohi alayhining aytishlaricha bu shunday narsaki, man bu taom va shirinlik yesa taom va shirinlik bo'ladi, suvga qo'shib ichsa ichimlik bo'ladi, boshqa narsaga qo'shsa ham bo'laveradi. Bunday aytganda ajoyib bir universal taom bo'lgan bedana. Endi tushunarliki, bedana demak shunday bir qushning go'shtiki, taomiki, juda go'sht sifatida hosilga boy taom sifatida, go'sht sifatida bedana tushirgan Alloh taolo. Rizq qilib bergan narsalarimizdan poklarini yenglar dedi. Lekin bilamizki, o'sha voqeada Bani Isroil bunday holga shukr qilmasdan oxiri Alloh taoladan sarimsoq, piyoz va boshqa shunaqa ko'katlarni so'raydi. Endi bu yerga keltirilishdan ma'no shuki, bu bir Allohning ne'mati, o'sha vaqtda man va bedana tushirilgani, shu bedana haqida so'z ketganda Alloh taoloning kalomida kelgan bedana eslantilmoqda. O'ziga xos, demak, uni ajratib turuvchi narsa ushbu bedanani dedi davomida muallif. Uning tabiati issiq va quruq, garchand u haddan ziyod bo'lmasa, ya'ni juda ham issiq va quruq bo'lmasa-da, me'yorda issiq va quruq tabiatli ekan. Bedana kelib chiqishi Xitoydan, Chindan deyilgan. Ularning saqlanib qolgan turlari oq rangdagisi bor, saqlanmagani yashil rangda bo'lgan ekan. Tibbiy xususiyatlari ularning ko'p yoki kam darajada daraxtlarda, qanday daraxtlarda in qurganiga bog'liq. Qaysi bir darajada ularning demak xususiyatlari daraxt turlaridagi qaysi bir daraxt turlarida in qurishiga ham bog'liq deyilgan. Bedana tuxumi demak ko'krak uchun yaxshi, yo'tallarda foydali, u shuningdek tozalovchi xususiyatga ega. Oldingi darslarimizda tuxum haqida suhbatlashganimizda bir yo'la bedana tuxumini xususiyatlari haqida ham gapirib o'tgan edik. Bedana shunday qushki, ular turli xil viloyatlardan uchib kelishadi deyilgan chetroqdan. Ya'ni ko'proq daryo bo'ylarida yashashadi. Ularning go'shi insonning qalbini yumshatuvchi, ya'ni qahrli insonni, qahrli yurakni, qalbni yumshatuvchi hisoblanadi deydi. Demak, ba'zi bir qahri qattiq insonlarga bedana go'shtini berish foydali desak to'g'ri bo'ladi. U ajoyib bir ximus hosil qiladi. Ximus bu ya'ni axlat. Ya'ni ichaklaridagi axlatni shakllanishini yaxshilaydi. Bu degani, misol uchun ichi o'tgan, ichi buzilgan kishilarga foydali desak bo'ladi. O'shani holatini yaxshilaydi. Shuningdek, teng darajada foydali va sog'lom oziqaki kimki tuzalayotgan bo'lsa. Demak, og'ir kasalliklardan chiqayotgan insonlarga
parhezkor taom sifatida, quvvatga kirituvchi sifatida tavsiya etiladi. Shuning uchun ham tabobatda bilamiz, aytishadi, chumchuq va bedana go'shtini iste'mol qilish insonni har jihatdan baquvvat qiladi degan gap bor. Demak, mana shunday kasallikdan chiqayotgan, tuzalayotgan rekonvalesensiya davridagi bemorlarga bedana go'shti tavsiya etiladi. Davomida muallif aytadi, bedana go'shining mizoji tovuqnikiga yaqin deb qo'yganlar. Bedanani chaqmoq qurbonlari, momaqondiroq qurbonlari deb ham nomlashadi. Zero ular agar kuchli bir chaqmoq bo'lsa, ba'zi holatlarda mana shunday o'lib qolishgan ekan. Ya'ni ularga shu chaqmoq kuchli ta'sir qilar ekanki, shu o'lib qolishgani uchun ham uni shu chaqmoq qurbonlari deyishgan. Balki chaqmoq momaqondiroqlardan keyin ularni yerda o'ligini topishgandir. Vallohu alam. Demak, mana shunday bedananing xususiyatlari haqida yozilgan ekan. Tabobatda keng qo'llaniladi dedik, turli xil bo'g'im kasalliklarida ham qo'llaniladi. Tuxumi ko'proq iste'molda bu vaqtda, demak, oldinroq suhbatlashgan edik. Keyingi mahsulot bu samak, sumax yoki totim deyiladi. Totim tabiati sovuq va quruq hamda bujmaytiruvchi, burishtiruvchi. U oshqozonga rang beradi, ishtahani ochadi. Mana shu ikki qator, demak, ma'lumot kelgan ekan tibbi nabaviyda totim haqida. Hozirda bu totim ham xalq tabobatida ham keng qo'llaniladi. Pazandachiliklarda uni spetsiy sifatida ishlatishadi. Turli go'shtlarga aralashtirishda, kaboblar tayyorlashda ishlatiladi. Tarkibida o'sha aytdik, ko'plab vitaminlar, mikroelementlar, aminokislotalarga boy, shamollashlarda, turli xil hattoki teri kasalliklarida qo'llaniladi. Oshqozon ichak tizimiga ijobiy ta'sir qiladi, lekin ba'zi kasalliklarda mumkin emas, oshqozonga ham bor. Bu totim antibakterial, uning mevalari antibakterial samaraga ham ega ekan. Peshob haydovchi, o'sha spetsiyalari organizmdan turli xil o'sha chiqindilarni, toksinlarni chiqarib yuborishda yordam beradi. Shakar, ya'ni qand miqdorini qonda pasaytiradi. Bu jihatdan qandli diabet kasalligida foydali. Insonda aytdik, mana tonusini kuchaytiruvchi, quvvatini oshiruvchi va mana shu turli xil surunkalar dedik, xalq tabobatida ko'plab kasalliklarda qo'llaniladi. Shu bilan birga ko'p iste'mol qilib yuborishdan ehtiyot bo'lish kerak. Qonni quyultirish xususiyati ham bor homiladorlarga va ba'zi holatlarda, demak, qabul qilish tavsiya etilmaydi. Endi oshqozonni bo'yaydi dedik, uni rangini ham ko'rsak, bir ajoyib qizil rangdagi ziravorlar sotadigan joylarda ham bo'ladi bu totim. Ishtahani ochishda mana aytdik, foydali. Mana shunday xususiyatlarga ega ekan. Keyingi mahsulot saman, toplyonaya maslo, ya'ni bu yerda yog' haqida, kuydirilgan yog' desak ham bo'ladi. Mana sutni, qaymog'ini kuydirsa ham o'sha toplyonaya maslosi bo'ladi. Oldin ham biz yog' haqida suhbatlashgandik. Zubd deb aytdik, o'shanda zubdni maslo. Bunda issiq va ho'lligi birinchi darajada, ich qotishlarda foyda beradi. Asal va xurmolar bilan ishlatiladi deb aytdik. Bu yerda ham, demak, yana saman nomida kelgan, aynan shuni rus tilida toplyonaya maslo deb kelgan. Yana kuydirilgan o'sha yog'. Xullas, mana shu sariyog'ni kuydirishda hosil bo'ladigan yog'ga ham nisbatan aytiladi. Bu yerda saman, kuydirilgan mana shu yog', sariyog' mizoji issiq va ho'l. U barcha qo'shimcha taomga qo'shiladigan narsalarning ichida eng yog'lirog'i. U oshqozonga zarar keltiradi deyilgan. Agar bu kuydirilgan sariyog'ni agar sigir sutidan olinsa, unga asal aralashtirilsa,
U zaharga qarshi vosita sifatida qo'llaniladi. Agar o'sha zahar yutib yuborilgan bo'lsa, uni izidan mana shu kuydirilgan yog'ni yoki eritilgan yog' deymiz, shuni demak qush jo'natilsa, u zaharga qarshi ta'sir qilar ekan. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, deydi, sigir sutida, ya'ni mol sutida juda foydali, shifobaxsh kuch bor va bu o'sha kuydirilgan yog'dir, moydir, kuydirilgan yog'dir, sariyog'. Undan hosil bo'lgan narsa shifo hisoblanadi, ya'ni bir dorivor hisoblanadi deyilgan. Shuningdek, yana shunday bir maqol bor: sigir suti siz uchun, siz uchundir, zero u turli xil barcha o't o'lanlarning aralashmasidan kelib chiqqandir, dedi. Demak, sitni suti, biz bilamizki, turli joylardan o't yegan bo'lsa, bu dorivor giyohlarni yeganligi hisobiga, qayerdan qanaqa o'tlarni yeganligiga ham sutning sifati va foydali xususiyati shundan kelib chiqib aytsak bo'ladi. Ali roziyallohu anhu aytadilar: odamlar hech qachon kuydirilgan mana shu sariyog'dan ko'ra yaxshi narsani topolmaydi. Ya'ni eritilgan sariyog'dan ko'ra yaxshi narsani topolmaydi, dedilar. Ushbu hadis Abu Nuaymda ham kelgan, deydi. Demak, mana Ali roziyallohu anhu ham ushbu sariyog'ni turini juda foydali demoqda. Mana Samarqandda ham turli xil yo'llar bilan va har bir bizning viloyatlarda olinish usullari bor ushbu yog'ni. Saryog'ni o'sha toplyunniy deb ataladi, o'sha kuydirishda eritilgan yog' esa saryog' emas. Odatda biz eritilganni o'sha toplyunniyga nisbat beramiz. Samarqandcha, Qashqadaryoda, Surxondaryoda quvida pishib tayyorlanganini saryog' deyishadi. Uni Toshkentcha usulda qaymoqdan olinadigani bor, maska yog' ham deyishadi. Balki o'sha asli zubdir. Saryog' deganda o'shani nazarda tutilar. Bu yerda esa o'sha toplyuniy deyilganda o'sha kuydirilgan yog' nazarda tutilgan bo'lishi mumkin. Yanchmish degan narsa ham bor. Arab xurmosi obdon ezib qo'shilganda valima deb nomlangan arablarning ajoyib taomi paydo bo'ladi, deydi Ural O'zbek tabibimiz. Mana shunday, demak, ma'lumotlar bor bu borada. Yerto'lalarda yoki to'lani o'zida yaxshi saqlash usullari bor. Misol uchun Hindistonda Doniyor tabib aytadilar, 3000 yillik sariyog'lar yerto'lalarda saqlangan holatda uni ta'mi biroz o'zgargan bo'ladi. Yaxshi saqlanish uchun mana shunday yog'larni kuydirib tayyorlab qo'yishadi. O'zimizda esa boshqacha to'lalarda saqlanish usullarini Ural O'zbek tabibimiz aytib o'tadilar. O'sha mo'tadil ravishda uning o'sha sariyog'ni issiqlik bo'lib, o'zi mo'tadil bo'lsa-da sariyog', lekin kuydirilgani issiqlik bo'ladi, deydilar. Mana shunday ma'lumotlar kelgan. Albatta, oldin ham aytib o'tgandek, sariyog'ni foydalari, vitaminga boyligi, aminokislotalarga boyligi, mikroelementlarga, ichni yumshoq tutishi, issiqlik jihatdan ham uning, demak, qanday olinishiga bog'liq. Keyingi mahsulot bu samak, baliq, rıba, rus tilida. Eng yaxshi baliq bu o'rta o'lchamdagi o'rtacha baliq. Toza suvlardan olingan, ya'ni bir ko'lmak iflos joyda emas, toza suv anhorlarda tutilgan baliq o'rta o'lchamdagisi eng yaxshi. Qachonki o'sha baliq odatda o'simliklardan, demak, foydalangan bo'lsa, oziqlangan bo'lsa, yoki bir ba'zi hozirda bor mana sun'iy oziqlantiriladigan turli narsalar beriladi. Demak, o'sha mahsulot nima bilan oziqlanganiga qarab biz uning mahsulotini, sifatini aytishimiz mumkin. Mana yuqorida sigirni aytdik, o'simliklardan oziqlanadi. Qo'ylar ham,
yaxshi o't o'lanli joylarda iste'mol qilib yurgan qo'ylarning yoki molning xuddi shunday baliqni ham iste'mol qilgan narsasiga qarab go'shiga o'sha narsa singadi. O'zimiz ham shunday yegan mahsulotlarimizni demak sifatiga qarab jismimiz o'sha bilan to'ladi. Hattoki ma'naviy jihatdan ham aytilgan misol uchun halol narsani yegan mahsulot go'shtimizga singsa sihat salomatlikdir. Harom narsa bo'lsa, garchand o'zi halol bo'lib turib, harom yo'l bilan topilgan bo'lsa ham ma'naviy jihatdan o'sha o'sayotgan organizm uchun o'sha go'sht hosil qilayotganda organizmimizni jismiga salbiy ta'sir qiladi. Demak, bu baliqlarda ham bo'lsin, boshqa mahsulotlarda ham bo'lsin, nima bilan oziqlanishiga bog'liq. Agar u tabiiy o'sha suv o'tlari bilan o'simliklari bilan oziqlangan baliq bo'lsa, bu eng yaxshi baliqdir. Har xil boshqa sun'iy yoki to'g'ri kelmaydigan mahsulotlar bilan oziqlanganiga qaraganda, shuning uchun tabiiy havzalardagi baliqlar sun'iyga qaraganda afzal hisoblanadi. Xom baliq mizoji sovuq va hul. Qiyinchilik bilan hazm bo'ladi. Balg'amning hosil bo'lishini kuchaytiradi. Ya'ni balg'am hosil bo'lishiga sabab bo'ladi. Insonning issiq mizojini mo'tadillashtiradi. Demak, issiq mizojli inson o'zini mizojini mo'tadillashtirish uchun baliq, xom baliq iste'mol qilsa bo'lar ekan. Endi bilmadim, xom baliq uni balki dudlasak u boshqacharoq mizoji o'zgarsa kerak. Bu yerda xom baliq deganda shu aynan xomligi nazarda tutilgan, uni dudlanishi pishkanga kiradi, lekin boshqacha pishish, oddiy qovurib pishishdan bo'lakcha bo'ladi. Sho'r baliq bor, tuzlangan baliqlar bor, ular issiq va quruq mizojli. Yaralar hosil bo'lishiga sababchi bo'lar ekan va demak qichishlar. Zud glistov degan, ya'ni o'tdi glist bu qurtlar, ichakda qurtlar, shuningdek ma'no jihatdan bu yerda qichish odatda ichakni, to'g'ri ichakni oxirida anal teshigi atrofida qichish nazarda tutilgan bo'lsa, bu holat bavosil kasalligida ham ro'y beradi. Shu sababdan sho'r baliqlar balki bavosilga ham sababchi bo'ladi, o'sha tomonda qichishlarga sababchi bo'ladi, ich qotishlarga sababchi bo'lsa va oshqozon ichak tizimida yaralarga olib kelsa, mana shunaqa qichishishlarga, qichimalarga sababchi bo'lishi mumkin. Baliqda ko'p suyaklari, qiltiqlari ko'p bo'ladi deyilgan va yahudiylar baliq iste'mol qilmaydi deb degan ma'lumot keltirilibdi. Xuddi nomini sigirga sig'inuvchilar sigir go'shtini iste'mol qilmaganday. Endi yahudiylarga ma'lum bir kunda baliq ovlash man etilgan edi. Ular xila qilib baliqni bir joyda to'plab, shanba kunida iste'mol qilmaslik lozim edi. Ular xila ishlatgandi. Balki shu bilan ham bog'liqdir. Mana shunday ma'lumotlar edi. Umuman baliq foydali. Mana haftada bo'lsa ham baliq yoki bir oyda bir necha marta homiladorlarga, ayniqsa ayollarimizga, umuman yosh bolalarga ham baliq iste'mol qilish tavsiya etiladi. Vitaminlarga boy, kalsiyga ham boy, ko'zga nur beradi. Hozirda ko'p xususiyatlari aniqlangan. Demak, baliqni turiga qarab, uning qanaqa baliq turiga qarab foydalilik xususiyatlari ham turlicha. Bu ma'lumotlarni yana qo'shimcha qilib berishga harakat qilamiz. Baliqning xususiyatlari hozirda mana shu tibbiy nabaviyda kelgan ma'lumotlar mana shulardan iborat edi. Yana bir mahsulot bor ekan, buni ham qo'shamizmikan? Yoki keyingi darsda qoldiramiz. Sanna, senna, sano haqida. Mayli, keyingi darsda inshaalloh davom etamiz. Sano haqida ko'proq ma'lumotlar kelgan ekan. Buni undan keyin un haqida va sivok va shundan keyin shin harfi boshlanar ekan. Shatara, dimyanka. Mana shu joyda bugunga to'xtalamiz. Inshaalloh xato kamchiliklar bo'lsa bizdan,
yutuqlar bo'lsa Allohning tavfiqidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.